assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar va aziz imonli birodarlar najot yo'li nomli dasturimizga xush kelibsiz oldingi ikki ko'rsatuvimiz davomida biz rimliklarga maktubni o'rganib kelmoqdamiz bugun ham muqaddas kalomni o'rganishda davom etamiz mazkur maktubni o'qib tahlil qilamiz rimliklarga maktubni o'qib o'rganish biz uchun juda muhimdir chunki xudodan vahiy olgan havoriy pavlus bu maktubda biz iymon keltirganlarning iymonimizning negizi bo'lgan iso Masih haqidagi xushxabarning asoslarini izohlaydi bu esa biz qanday qut barakalarga egaligimizni va ular kundalik hayotimizga qanday ta'sir qilishini xudoning nomi ulug'lanishi uchun xushxabarning ta'siri haqida batafsil tushuntiradi sizlar bilasizlar muqaddas kalomning injil deb atalgan xushxabar kitoblari rabbimiz iso Masihning dunyoga kelganini komil va muqaddas hayot kechirganini uning ajoyib ta'limotini o'limini o'limdan tirilishini bayon qiladi xushxabar kitoblaridan so'ng havoriylarning faoliyati kitobi keladi unda iso masih o'z shogirdlarini xizmatga tanlagani va dunyoga tarqatib yuborgani ular esa muqaddas ruhga to'lib masih haqidagi xushxabarni har yerda vas qilganlari va ilk masihiy jamoatlari paydo bo'lgani turli xalqlardan imonlilarning hayoti xushxabarga ishonganligi tufayli o'zgargani haqida bayon etadi havoriylar faoliyati kitobi va boshqa maktublar ham rimliklarga yozilgan maktub singari iymonimizning asosi bo'lmish iso masihning kimligini qilgan ishlarini dunyoga kelishidan maqsadini yana ham kengroq va chuqurroq tushunishimiz uchun yozib qoldirilgan ularda nafaqat ilohiy haqiqat nima ekanligi haqida aytilgan masih haqidagi haqiqat xaqqədə biz iymonlilarga kundalik hayotimizga qanday ta'sir o'tkazishi bu haqiqat asosida hayotimizning turli sohalarida qanday qilib to'g'ri yashashni ham o'rgatadi shuning uchun muqaddas kalomni har kun o'qib o'rganish juda ham muhim chunki haqiqat bizning hayotimizga yorug'lik sochadi bizga donolik beradi bugun siz bilan rimliklarga maktubning 5 bobidan o'qib o'rganamiz siz iso masihga iymon keltirganingizda qalbingizdan joy berganingizda qanday tuyg'ularni boshdan kechirgansiz men 1994 yilda ilk bora iso masih haqidagi xushxabarni eshitganman keyin isoning hayoti degan filmni ko'rdim va iso masih haqiqatan kimligiga va bizga bergan va'dalariga ishondim ishonganimdan so'ng isoni qalbimga rabbim va xaloskorim sifatida chaqirdim o'shanda qalbimda ajoyib osoyishtalikni his qildim va bu tinchlik hozir ham hayotimda hukm surmoqda o'sha tinchlik o'z o'zicha kelmadi xudoning iso masih haqidagi va'dalariga va kalomdagi guvohliklarga ishonganim uchun mening qalbimga keldi ushbu tinchlik rabbimizga bo'lgan iymonim orqali kelgan umidim va xudo bergan barakalar menga muvaffaqiyatli yashashga va solihlikda yurishga yordam bermoqda odamzod uchun tinchlik juda muhimdir tinchlikning dushmani esa urush va davo janjallar dushmanlikdan kelib chiqqan kurashlar natijada munosabatlarni buzadi hozir insonlar aro <laughs> kelishmovchiliklar sabab dunyoning ko'p joylarida tinchlik yo'qolgan nafaqat siyosiy jihatdan notinchliklar bo'lmoqda ko'pdan ko'p kub odamlarning yaqin insonlari bilan do'stu birodarlari bilan munosabatlari buzilgani bois behalovat yashaydilar ko'pincha odamlar tashqi tinchligini muhofaza qiladilar yoki ya tinchlikda yashashga harakat qiladilar biroq inson uchun eng muhim bo'lgan narsa bu ruhiy tinchlikdir ya'ni qalbida va ruhida osoyishtalik bo'lishi lozim agar insonning qalbida o'zgarmas tinchlik bo'lsa unda tashqaridan kelgan xavotirlar tinchligini buza olmaydi va yo'qota olmaydi biz insonlar barqaror osoyishtalikka bu dunyo berolmaydigan uz osoyishtalikka o'z o'zimiz erisha olmaymiz ko'rayotganimizdek inson osoyishtaligining ildizida o'zaro munosabatlar turadi xalqlar qabilalar orasida oila ichidagi munosabatlarning buzilishida va har qanday kelishmovchiliklarning ildizida ikkala tomon tamam orasida bo'lgan dushmanlik va yomonlik yotadi agar bizning yuragimizda tinchlik yo'q bo'lsa birinchidan bu bizning xudo bilan oramizdagi munosabatlarning buzilganini ko'rsatadi qalbimizning tubida xudoga qarshi qilgan gunohlarimiz dushmanga xos xatti harakatlarimiz turadi shuning uchun ham odamlarning qalbida osoyishtalik yo'q inson qanchadan qancha bu dunyoning muvaffaqiyatlariga erishsa ham qalbidagi bo'shliqni va halovatsizlikni his qiladi sababi esa oddiy har bir inson gunoh qilgan mustahkam osoyishtalik va umid manbai bo'lgan xudodan uzoqlashgan lekin sadoqatsiz bo'lsak ham xudo bizni o'zi bilan yarashtirish uchun qo'lini cho'zdi va bu yarashuv uchun kerak bo'lgan qimmatbaho to'lovni xudoning o'zi iso masihda ta'min qildi rimliklarga maktubning 5 bobida ushbu yarashuv haqida va bizga iso masihga ishonganlarga ajoyib barakalar berilganligi haqida aytiladi biz iso masihga iymon keltirganlarga ana shunday ajoyib barakalar berilgani odamni quvontiradi birinchidan bizning iso masihga iymon keltirishimiz xudo bilan oramizdagi buzilgan munosabatlarni qayta tikladi biz xudo bilan yarashdik shunday qilib xudoning tinchligiga egamiz rimliklarga maktubning 5 bob 1 oyati mana shunday deydi biz imonimiz tufayli oqlanganimiz uchun Rabbimiz iso masih orqali xudo bilan yarashib tinchlikka erishdik bu so'zlarda katta ma'no bor biz xudo tomonidan iso masih vositasida o'z gunohkorligimizdan gunohlarimiz sharmandaligidan adolatli qonunga ko'ra hukm qilinishdan oqlanganmiz bundan buyon xudo iso masihning komil va muqaddas qurbonligiga ishonganlarning gunohlarini inobatga olmaydi xudo ularni pok va muqaddas oqlangan deb qabul qiladi shunday qilib biz xudo bilan yarashganmiz bu yarashuv biz qilgan yoki kelajakda qiladigan yaxshi ishlarimizga bog'liq emas yoki diniy talablarni bajarishimizga yoki bajarmasligimizga ham bog'liq emas agar bular bizga bog'liq bo'lganda edi unda har birimiz yana gunoh qilganimizda va xudoning amrlarini bajara olmaganimizda yana xudoga dushman bo'lib qolar edik munosabatlarimizni yana yo'qotgan bo'lar edik biroq bizning xudo bilan yarashganimiz va tinchligimiz iso masih tufaylidir iso masih komil muqaddas biz uchun jonini bir marta qurbon qildi muqaddas qonini biz uchun to'kish orqali bizni abadiy oqladi xudo bilan yarashish orqali kelgan va bizning qalbimizni to'ldirib turgan tinchligimiz tebranmasdir abadiydir xudo bizga in'om sifatida inoyat berdi endi oxirat kuni bo'ladigan xudoning hukmidan biz qo'rqib yashamasligimiz kerak chunki biz xudo bilan yarashdik biz xudo bilan tinchlikda yashamoqdamiz havoriy pavlus Efesliklarga yozgan maktubida xudoning ajoyib barakalari bizga masih orqali berilganligi haqida shunday deydi o'sha paytda sizlar masihni bilmas edingizlar isroil xalqiga tegishli emasdingiz xudoning isroil xalqi bilan tuzgan ahdlariga va bergan va'dalariga begona bo'lib bu dunyoda umidsiz va xudosiz yashar edingiz sizlar oldin xudodan uzoq edingiz endi esa iso masih orqali uning to'kilgan qoni tufayli xudoga yaqinlashdingiz masihning o'zi bizning tinchlik manbaimizdir u o'z tanasini fido qilib yahudiylar va g'ayriyahudiylarni birlashtirdi ularning orasidagi adovat devorini qulatdi iso masih yahudiylarga berilgan qonunni va uning amirlariu qoidalarini bekor qildi iso masih qilgan ishlari orqali xudo va odamzod orasidagi dushmanlik yo'q qilindi tinchlik o'rnatildi ana shu tinchlik odamlarning o'zaro buzilgan munosabatlarida tinchlik o'rnatilishi uchun ham asos bo'ladi dushmanlikni biz yo'q qila olmaganmiz buni xudo o'z marhamatini va sevgisini iso masih orqali bizga inom etdi ikkinchidan iso masihga ishonganimiz tufayli bizga cheksiz aql povar qilmaydigan keng chuqur va ulug' xudoning inoyati berilgan ana shu inoyat asosida biz mustahkam turibmiz rimliklarga maktub 5 bob bu haqida shunday deydi rabbimiz iso xudoning inoyat eshigini bizga ochib berdi biz iymon tufayli bu inoyatga erishib mahkam turamiz inoyat degani nima deb so'rashingiz mumkin inoyat bu siz loyiq va munosib bo'lmasangiz ham sizga qilingan yaxshilik va berilgan inom xudo o'z inoyati orqali bizni nafaqat gunohning hukmidan va abadiy azobdan xalos qildi xudo o'z inoyati orqali imonimizda mustahkam turishimizga kundalik hayotda ham gunohga qarshi dunyodagi sinov va qiyinchiliklarga qarshi mustahkam turishimizga kuch quvvat donolik va umid beradi yuqoridagi oyatda aytilgan biz imon tufayli bu inoyatga erishib mahkam turamiz degan jumladagi mahkam turish so'zi o'tgan zamon fe'lida emas hozirgi zamon fe'lida ishlatilgan bo'lib har kun har doim mustahkam turishni bildiradi bizlarga isoga ishonganlarga ushbu inoyat doimiy qilib berilgan inoyatda hayot kechirish juda ham muhimdir ko'plar xudoning inoyati tufayli najot topsalar ham komillikka va muqaddaslikka erishish niyatida qonunni bajarishga tirishadilar qilgan amallariga tayanib yashaydilar mudomiki biz o'z o'zimizni ruhiy o'limdan qutqara olmas ekanmiz abadiy azobdan xalos qila olmas ekanmiz hayotga esa inoyat orqali erishgan bo'lsak unda qanday qilib kundalik hayotimizda o'z kuchimiz bilan muqaddaslikka erisha olamiz biz faqatgina iso masihga bo'lgan imonimiz bilan iso bergan muqaddas ruhi bilan xudoning inoyati bilan har kun mustahkam turamiz xudoning inoyatida mustahkam turishimiz uchun quyidagilar ishonch beradi xudo iso masihga ishonganlardan rozi bizdan mamnun biz uchun quvonadi xudoning inoyatida mustahkam turish degani mana shuni bildiradi endi men xudoning sevgisiga loyiq ekanimni menga isbotlash kerak emas xudo mening do'stim xudo iltijolarimni eshitadi va uning oldiga boradigan eshik men uchun ochiq endi har kun qilgan yaxshi yoki yomon ishlarimning hisobot daftari yo'q bundan buyon o'zimni yomon ko'rishga vaqt sarflamayman vaqtimni va bor kuchimni xudoni ulug'lashga bag'ishlayman odamlar bir birlaridan yaxshilik kutganlarida yomonlik qaytishlar ko'p uchrab turadi hatto yaqin do'stlar yoki tug'ishganlar orasida ham yaxshilik o'rniga yomonlik xiyonat nomardlik kabi holatlar ko'p uchrab turadi yaxshilikni kutgan ammo umidlari puchga chiqqan kishilar ko'p biroq iso masihga bo'lgan imonimiz tufayli xudo bilan oramizdagi munosabatlar tiklandi hayotimiz umidga to'ldi endi kelajakdagi hayotimiz ham xudodan berilgan yaxshiliklarga qut barakalarga porloq kelajakka ezgulikka to'ladir muqaddas kalomda ushbu umid haqida shunday deyilgan xudoning ulug'vorligiga sherik bo'lish umidimiz borligidan faxrlanamiz qanday ajoyib va'da demak xudo biz bilan o'zining ulug'vorligini bo'lishadi iso masihdagi barcha barakalarini xudo bizga beradi balki siz bu dunyoda ega bo'lolmagan narsalaringiz haqida o'ylab noshukur bo'layotgandirsiz shunday paytlaringiz bo'lganki o'zingizni hech narsasi yo'q qadrsiz bechoradek his qilgandirsiz biroq iso masihga ishonganingizdan buyon nimalarga ega bo'lganingizni esga oling bitta o'xshatish keltiraylik shohlar yoki boshliqlar ulkan saroylarda o'tiradilar ular o'zlariga marmar oltin kumush qimmatbaho toshlardan qurilgan va chiroyli qilib bezatilgan imoratlar qasrlar qurdiradilar o'sha saroylarga hamma ham kiravermaydi faqat loyiq bo'lgan katta lavozimli xodimlar prezidentlar yoki boshqa yurtlarning podshohlari o'sha saroylarga kirib uning ulug'vorligidan bahramand bo'ladilar biroq podshohning yoki prezidentning saroyiga huzuriga o'sha shohning farzandlari xohlagan paytda kira oladilar o'sha yuqori lavozimli rahbarlar podshohlar yoki badavlat odamlar oddiy insonlar bo'la turib ular qurgan saroylari ham shunday ulug'vorlikka ega bo'lsa unda rabbiylarning rabbi shohlarning shohi abadiy va qudratli xudoning ulug'vorligi qay darajada ajoyibligini ulug'vorligini xayolimizda ham tasavvur qila olmaymiz binobarin shohlarning shohi rabbiylarning rabbi ulug'vor xudovandimiz iso masihga ishonganlarni farzandlarim deb o'ziga merosxo'r qildi shunday ekan shohligini ajoyib jannat makonini va u yerdagi ulug'vorligini biz bilan bo'lishadi iso masihga bo'lgan iymonimiz uchun xudoning inoyati tufayli bu narsalarga ega bo'lganimiz uchun quvonishimiz kerak ushbu quvonch kundalik hayotimizda duch keladigan qiyinchiliklarda ham quvonchimizni saqlab qolishga yordam beradi balki kimdir nima uchun xudoga iymon keltirgan inson qiyinchiliklarga duchor bo'ladi nima uchun bu narsalar uchun quvonish kerak deb so'rashi mumkin azob chekayotgan odam qanday quvonadi deyishingiz ham mumkin iso masihga ishongan odam hayotida bo'ladigan har qanday vaziyat xudo tomonidan berilganligini va yaxshilikka xizmat qilishini biladi hatto azob uqubatlar ham xudoning irodasiga binoan bizning foydamiz uchun yaxshilikka ishlaydi bu haqida muqaddas kalom shunday deydi faqatgina o'sha umidimiz bilan emas balki azob uqubatlarimiz bilan ham faxrlanamiz chunki azob uqubatlar sabr toqat hosil qilishini bilamiz sabr toqat xudoga ma'qul fe'l atvorni bunday fe'l atvor esa umidni hosil qiladi umidimiz bizni uyatga qoldirmaydi chunki bizga berilgan muqaddas ruh orqali yuraklarimiz xudoning mehr muhabbati bilan to'lib toshadi xudo azob oqibatlarini bizda sabr toqat hosil qilish uchun ishlatadi sabr toqat bo'lsa xudoga ma'qul po'latday mustahkam fe'l atvorni hosil qiladi ushbu xususiyatlar esa tebranmas umidni paydo qiladi masihga ishonganlarning hayotida mashaqqatlar ham bo'lishi muqarrar atrofdagilarning hayotida bo'ladigan qiyinchiliklar bizning hayotimizda ham uchraydi agar o'zimizni xudoga tiksak qiyinchiliklar bizning xulq atvorimizni o'zgartirishiga ishonsak quvona olamiz hatto azob chekkanimizda ham xudoning nomini ulug'lay olamiz lekin aslini olib qaraganda azob uqubatlar va qiyinchiliklar dunyoviy imonsiz odamlarning xulq atvorini o'zgartirmaydi ularda chidamlilikni sabr toqatni solihlarning tabiatiga xos muqaddas ruhning samaralarini keltirmaydi aksincha sabrsizlikka g'azablanishga nafratlanishga nolish kabi yovuz xususiyatlarga olib keladi lekin xudoga ishonganlar iso masihni yaxshi ko'rganlar eng og'ir azoblarni boshdan kechirib haqiqatda o'sadilar mustahkamlanadilar umid bilan yashay oladilar agar haqiqatdan ishonchimiz bo'lsa xudoning muqaddas ruhi ichimizda bo'lsa har qanday vaziyatda umid bilan yashay olamiz xudoning kuchi va marhamati bilan har qanday qiyinchiliklardan azob uqubatlardan o'ta olamiz yuragimizda yashayotgan xudoning muqaddas ruhiga umid bog'lashimiz lozim chunki o'z kuchimiz bilan biz hech narsani uddalay olmaymiz xudoning muqaddas ruhi tufayli qalbimizni to'ldirib turgan sevgisi va marhamati umidimizni so'ndirmaydi va hech qachon uyatga qo'ymaydi xudoning <huda> qudrati bilan qalbimizda yashayotgan muqaddas ruh xudoning sevgisini marhamatini ajoyib barakalarining qadr qimmatini va iso Masihda nimalarga ega bo'lganimizni tushuntirib beradi hatto iymon keltirganimiz ham xalos bo'lishimiz ham muqaddas ruhning ishidir shuning uchun har doim muqaddas ruhga to'lish juda muhim iso masihga chin qalbdan iymon keltirgan har bir odamda albatta muqaddas ruh bor afsuski ko'p imonlilar doimiy ravishda muqaddas ruhga to'lib ruhning yetakchiligida yashamaydilar shuning uchun ham bu imonlilarni ko'pincha gunohdan ustun kelishga kuchi yetmaydi qiyin vaziyatlarda xudoni ulug'lay olmaydilar xudo o'z sevgisini bizga amalda ko'rsatdi o'zining qimmatbaho borlig'ini o'zi bilan yagona bo'lgan abadiy qudratli kalomi rabbiylarning rabbi bo'lmish iso masihni yer yuziga yubordi isoni biz uchun qurbon sifatida keltirib sevgisini isbotladi xudoning sevgisi insonlarning dunyoga oid insoniy sevgidan farqlanadi chunki odamlar bir birlarini ma'lum darajada sevadilar odamlarning sevgisi o'zlarini sevgan va ularga yaxshilik qilgan odamlargagina yaxshilik qilishda asoslangan ammo dushmanlarini sevadigan dushmaniga yaxshilik qiladigan insonlar juda oz dushmanlari uchun o'z jonini beradigan hech bir inson yo'q desak ham adashmaymiz xudoning bizga bo'lgan sevgisini kalom mana shunday tushuntiradi ha biz chorasiz bo'lganimizda belgilangan vaqtda masih biz betafiqlar uchun o'ldi solih inson uchun ham o'lishga rozi bo'ladigan birorta insonni topish qiyin ehtimol kimdir himmatli inson uchun o'lishga jur'at qilar lekin biz hali gunohga botgan chog'imizda masih biz uchun o'ldi shu yo'sinda xudo bizga bo'lgan o'z mehr muhabbatini namoyon qildi biz xudoga itoatsizlik qilganmiz qilgan gunohlarimiz tufayli unga dushman bo'lib qolganmiz hamma gunoh qilgan begunoh odam yo'qdir shuning uchun hamma xudoning dushmaniga aylangan bironta odam o'zini gunohlaridan oqlashga kuchi yetmaydi yoki oqlanish uchun taqdim qiladigan hech narsasi yo'q aslida biz xudoning odil hukmiga va g'azabiga loyiqmiz ammo xudoning sevgisi aql bovar qilmaydigan darajada buyukdir ajoyibdir shuning uchun rabbimiz iso masih dushman bo'lishimizga qaramay o'z jonini berdi muqaddas qonini bizni poklash uchun to'kdi xudo bizga ana shunday sevgisini ko'rsatdi shuning uchun agar xudo sizni sevishiga shubha qilayotgan bo'lsangiz gunohlarim shunchalik ko'pki menday gunohkorni xudo sevmas deb o'ylayotgan bo'lsangiz yoki iymonli bo'la turib ham qiyinchilik tufayli xudoning sevgisini his qilmayotgan bo'lsangiz mana bu ajoyib haqiqatlarni esga oling iso masih dunyoga kelib o'z jonini siz uchun berganini yodda tuting qadrli yurtdoshim agar gunohlaringizni tan olmasangiz va xudo iso masihda ko'rsatgan marhamatiga sevgisiga iymon keltirmasangiz masihga ke, hayotingizni topshirib itoat etmasangiz xudoning qahr g'azabiga duchor bo'lishingizni bilasizmi bu vaziyatdan qanday qutulmoqchisiz xudoning g'azabidan hech kim qilgan savob ishlari bilan yoki amal qiladigan diniy urf odatlari bilan aql zakovati yoki boshqa biron narsa bilan xalos bo'la olmaydi bizni faqat xudoning o'zi iso masih orqali oqlaydi va qutqaradi shuning uchun aziz yurtdoshim xudoning iso masihda ko'rsatgan ajoyib sevgisini va inoyatini qabul qiling mening <miening> sizga aytayotgan so'zlarim kimningdir fikriga asoslanmaydi xudoning muqaddas kalomiga asoslanadi kalom yana shunday deydi demak biz masihning to'kilgan qoni tufayli oqlangan ekanmiz albatta u bizni xudoning qahr g'azabidan qutqaradi biz hali xudoning dushmanlari bo'lgan paytimizda xudo o'z o'g'lining o'limi orqali bizlarni o'zi bilan yarashtirdi biz endi xudo bilan yarashgan ekanmiz albatta o'g'lining hayoti tufayli najot topamiz bundan tashqari biz rabbimiz iso masih tufayli xudo bilan bo'lgan munosabatimizdan faxrlanamiz axir iso masih orqali biz xudo bilan yarashganmiz ku buning natijasida xudodan mana shularni qabul qilganmiz gunohlardan oqlanganmiz xudoning imonsizlarni hukm qiladigan adolatli g'azabidan xalos bo'lganmiz gunohlarimiz sabab xudoga dushman edik endi xudo bilan yarashib tinchlikka ega bo'ldik kelajakdagi xudoning ulug'vorligiga va barcha ajoyib va'dalariga sherik bo'ldik bularning hammasiga iso masih orqali erishdik muhtaram imonli birodarlar bularning hammasi biz iso masihga iymon keltirganlar qanday ustunliklarga ega ekanimizni aytmoqda bular uchun quvonasizmi bularning barini sizga sovg'a qilgan xudoyingizga har kun shukronalar aytib uning shohligi va ulug'vorligi uchun yashayapsizmi yoki hali ham sizga marhamat qilgan egangiz xudoning qadrini va u uchun siz qanchalik qadrliligingizni bilmay bu dunyodagi allaqanday narsalarda yoki insonlarda qadringizni izlayapsizmi hayotingizga qarang yuragingizga nazar soling imonda qay darajaga yetganingizni aniqlang agar robbimizdan uzoqlashgan bo'lsangiz unda sizni uzoqlashtirgan gunohlaringiz va noto'g'ri tushunchalaringiz uchun tavba qilib iso masihning huzuriga qaytib keling yangitdan uning marhamati va sevgisiga to'ling bizga marhamatini sevgisini mo'l ko'l qilib bergan egamiz xudoga maqtovlar va abadiy shon shuhrat bo'lsin omin